hayotni yangi sahifadan boshlaymiz Probatsiya xizmati sobiq mahkumlarni odatiy hayot tarziga qaytishiga yordam bermoqda navbatdagi lavhamiz shu mavzuda ozodlikka chiqarilgan sobiq mahkumlar ko'pincha turli muammolarga duch kelishadi jamiyatga qo'shila olmaslik ishsizlik boshpanasizlik boshqa başka boshqalar panjara ortini ko'rib kelgan fuqarolarni aksariyat hollarda hech kim qabul qilgisi kelmaydi andijon iqtisodiyot va qurilish institutida tashkil etilgan ochiq muloqotda nazorat ostidagi shaxslarga huquqiy tushunchalar berildi o'rnatilgan tartib qoidalariga rioya qilishlari ularni qiynayotgan muammolarni o'rganish va amaliy yordam ko'rsatishga e'tibor qaratildi yoshlar uchun qonunga itoatkor xulq atvorni insonga mehnatga va ijtimoiy turmush qoidalari hamda an'analarga hurmat munosabatini shakllantirishga qaratilgan suhbat o'tkazildi davra suhbati davomida bir qator qonunlar mazmun mohiyati kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida jamoatchilikka tushunchalar berildi tadbirdan so'ng nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalasiga ham e'tibor qaratildi aytish kerak mana shunday ochiq muloqotlar targ'ibot tadbirlarining o'tkazilishi huquqbuzarliklarni oldini olishda jinoyatni jilolashda muhim ahamiyat kasb etadi